Hamiga salom do'stlar, sizlar bilan Cyber Gaming kanali va bugun biz sizlar bilan PUBG Mobile Lite o'yinida orqada mana shunaqa olov chiqarishni o'rganamiz. Demak do'stlar, ketdik. Demak do'stlar, birinchi bo'lib bizga nastroykadan eng pastiga tushsangiz, mana shu yerdagi bitta knopka bo'ladi. O'shani close tarafiga o'tkazib qo'yishingiz kerak, ya'ni chap tarafga. Mana shu tarafga o'tkazib qo'yishingiz kerak. Demak, o'yinga qaytamiz. Buning uchun bizga olov granata yoki dim kerak bo'ladi. Olovni qo'lga olamiz va bu yerdan dimga yoki granataga farq yo'q, birortasiga almashtirganingiz zahot yo'q. Otishni bosishingiz kerak, lekin otib yubormasligingiz kerak. Qo'lingizda ushlab turib, tepaga pastga 1-2 marta tushirib chiqarib atmen qilishingiz kerak. Hozir sizlarga o'rgatyapman, shuning uchun olovni chiqarmay turaman hozircha. Mana hozir olov yo'q. Ko'rib olishingiz mumkin. Demak, olovdan almashtirgan barobar otishni bosib turishimiz kerak. Hozir olov chiqib ketmasligi uchun bunaqa qilmayapman men. Demak, atmen qilamiz. Menimcha tushunib oldingiz. Demak, endi olovni yoqib ko'rsataman. Olovni qo'lga olamiz va bu yerdan dimga almashtirib otishni bosamiz va mana qarang, pastga tepaga qilganingizda qo'lingizda dim, lekin olov ovoz chiqadi. Mana eshitilayotgan bo'lsa va atmen qilsangiz bo'ldi, endi orqada olov bor. Hozir ochiqroq joyga chiqsak yaxshi ko'rinadi. Mana bu juda ham zo'r narsa, bu mashinada yurganda ham juda ham zo'r ko'rinadi. Demak do'stlar, shuning bilan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Video oxirida sizlarga bir narsani aytib o'tmoqchi edim. Hozirda mening videolarimni obuna bo'lmasdan tomosha qilayotganlar soni 95%ni tashkil qilar ekan. Bu juda ham yomon ko'rsatkich menimcha. Demak do'stlar, bu narsani to'g'irlashga yordam berasiz degan umiddaman. Agarda kim shu videomni ko'rayotgan bo'lsa va menga hali obuna bo'lmagan bo'lsa, videoga obuna bo'lib like bosib qo'yishingizni iltimos qilib qolardim. Hammaga oldindan rahmat. Xayr, sog' salomat bo'linglar. Qo'lim ekranga ozgina yopishib qolayotgani uchun o'ynashga noqulayroq bo'lyapti hozir.